Assalomu alaykum, hurmatli Xushnud Avto obunachilari. Bugun yakshanba, 2025-yil 7 dekabr. Sizlarga bugungi reklama qo'ygan mashinalarimizni bir qatorasi ko'rsatib o'tamiz. Bugun mashinalarimiz ko'p keladi. Ikkisi sotildi. Hozir Matizimizdan boshlaymiz. Matizimiz Best 2012 yilda ishlab chiqarilgan. Краска ozgan, колея lar ishlangan, 4 dona yumshoq baloni bor. Ichlarini ko'rsatib bering, ochib bering. Ichlari ham yana yaxshi holatda. Прямой to'g'ri egadan kelib turibdi. Чехол, полик, borlari, hamma narsasi bor. Ichlari ham, потолок lari ham yaxshi holatda. Best. Yurganichadimi, пробег i? Bahosi 35 million so'm, 2012 yil. Hech qanday удар-пудар yo'q mashinani. Ha? 148 ming yurgan. Идеальный holatda. Tashqi tarafdan hech yerda narsa yo'q. Pirchika, zangi, чурики yo'q. Прямой to'g'ri egadan kelib turibdi. Bahosi 35 million so'm. Keyingi mashinamiz Spark, 2021 yilda ishlab chiqarilgan. Mexanik коробка, metan gazlari bor. Краска si birdan kremda пятно si bor ekan, boshqa hamma joyi родной. 4 dona yumshoq balon, paket toza bo'lgan. Aynan protektorlarni qarang. Top toza, 4 ham toza. Ichlarini ochib bering. Mana. Ichlari ham yana yaxshi holatda. Bom egadan kelib turibdi. Полик lari, чехол lari bor. Ozgina bir yuvib, serib qarashga qilish kerak. Mana. Xo'sh, mashinamizni bahosini e'tibor bering. 21 yilda ishlab chiqarilgan mexanik коробка Sparkimizni bahosi 80 million so'm. Oldindan 4 million so'm bilan, почти 5 million ekan, 4 million 700, 5 million so'm bilan avtokreditga chiqarib beramiz. Hamma xarajat ichida, oylik to'lovlari 3 yil 3 milliondan 5 yil chiqadi ekan. Hech qanday tashqi taraflama zangi, чурики yoki bo'lmasa qirchiki yo'q, идеальный holatda. Mashina danadan bo'lsa, haydagan mashina bo'lsa kerak. Ya, keyingi mashinamiz ham Spark, 2013 yilda ishlab chiqarilgan. Metan gazlari bor, краска si yo'q, bir ozgina vakuumli joyi bor. 4 dona yumshoq balonlar qo'yilgan. Bu mashinani hamma joyi 100% родной. Hatto bufellar ham родной, o'zidan turibdi. Тонировка bo'lgan, beton etib ichlarini ochib bering. Mexanik коробка. Mana, полик i, чехол i, minnalar ham qo'yilgan yumshoq qish uchun. Mana, идеальный holatda потолок. Bir odam olib haydagan. Пробег lari 200 mingdan o'tgan. Tashqi taraflama чурики yoki bo'lmasa qirchiki yo'q. Mashinamizni bahosi 58 million so'm. Naq shitir tashlasangiz, ustida bir ozgina kelishtirib beramiz. Kelib ko'rib olaverasiz. Kredit ham chiqarib beramiz. Barter xizmatlar ham bor. Keyin bugungi kelgan mashinalarimizdan Matiz H9, 2009 yilda ishlab chiqarilgan. Lyuks konditsioner ekan, 156 ming пробег, metan gazlar bor, краска faqat zanglar ishlangan. Yumshoq balon, archa balonni yumshoq qilib qo'yilgan. Mana, qish uchun moslangan, ya'ni yo orqasida emas. Yana dilom, полик, чехол lari bor, обшивка lari ham top toza turibdi. 156 ming yurgan. Magnitofonlar ham o'ziniki, ha. Matizak. Qani, beklang. Xo'sh, mashinamizni bahosi 36 million so'm. Egadan kelib turibdi. Tashqi taraflama zangi nalari yo'q. Bu Tico necha so'm ochib deb turasizlar? 12 million so'm Ticomiz ham bor, 98 o'xshaydi. 99. Ha, 99-yil, tarakan diskalarda. Mashinani kuzov taraflama bunday страшный narsa ishi yo'q. Bir ozgina bir o'zingiz uchun bir qarash qilib berasizlar. Mashin dik. Bunday sinib yoki bo'lmasa, yerlar ham yaxshi holatda. Chatlab yoqqan rullar ham, yana mototsiklni rulini qo'yib qo'yibman, bilmay. 12 million so'm egadan kelib turibdi. Kelaverasizlar. Qimmatlab o'tirish shart emas, egadan kelgan. Keyin 24 25 Damas, diska balonlar, yumshoq balonlar qo'yilgan 12 lik. Qani, ochib bering mana. Bu bahosini necha so'm buni? Bahosini yozmabsizlar bu. 7000 yurgan ekan, потолок lar ham dahshat bu. Ne narsalar ham bor. Borlari bor, чехол lari, leylon, полик, hamma narsasi bor. Mana, bahosi necha so'm ekan so'ratgan? 24 25 mi? Havo 24 25. Ishlari ham yana yaxshi holatda. Mashinani ko'rib turamiz. Шумка ham bor ekan mashinada. Yana. Полик larni qaranglar, yuvarka полик. Сиденье чехол lari bor. To'g'ri, egadan kelib turibdi, kolonkalar qo'yilgan, magnitofonlar o'ziniki. Kelib ko'rib olaverasizlar. Shu mashinani bahosi necha so'm ekan? 2024, kuzov 25, kuzov nomerini dedim. U hammalarni yog'lab turgan. Shumkalari telardan urilgan, yog'ini qaranglar. Haqiqiy minusi endi majburlikdan sotib turibdi, bellar ham yog'langan. Metan gazi bormikan? O, metan gaz ham bor ekan. Ham bor, ne do'stim? Ko'rsatdim. Bahosi? Bahosini hozir aytamayman, bir kun o'ylansin. Xo'sh, mashinamiz bahosi 24-25 Damazning bahosi 93 million so'm. Hamma narsasi tayyor. Nomer olingan, metan qo'yilgan, bir ega yo'q. Ha? Bu mashina tayyor deysizmi? Hamma narsasi tayyor deyman. Hamma narsasi tayyor, shumka urilgan mashina bo'lsa, nov qo'yiladigan narsa qo'yilgan bo'lsa, qo'yilib turibdi mashinamizda. Yumshoq balon deysizmi, shumka urilgan круговой потолок inachi. Bildim. Sinonim чехол, полик zo'ridan qo'yilgan. To'g'ri. Bahosini 97 million, 98 million deb o'tirmaymiz. Ha. Xalqimiz obunachilarimiz Iyam aytib bo'ldi. Maqsadda уже 92,5 millionga berib beraman. Ne Bo'ldi, deysan? hisob. 92,5 million egasi Hisob. mashina. Hisob. Keyingi mashinamiz bugungi kelgan 90 90 debman. 2023 yilda ishlab chiqarilgan, 85 ming yurgan, metani bor, birdan krenda пятно si bor ekan. Cobaltimiz mexanik korobka Cobalt, bahosini e'tibor beringlar, 122 million so'm. Обвесовка lar o'zgartirilgan, yumshoq pollar qo'yilgan, чехол larni ko'rib o'tamiz. Tanjakka bolalar ham toza holatda. Monitorlar qo'yilgan, Malibu barlar qo'yilgan, чехол lar qo'yilgan, кожаный чехол. To'g'ri, egadan kelib turibdi mashinam. Bahosi 122 million so'm. Dim zo'r bahoda turibdi. 122 million so'm aynan mexanik Cobalt. Тем более 85 ming yurgan. 10 million so'm bilan hamma narsasi bitadi. Kreditga chiqarib beramiz. Oylik to'lovlar 4 milliondan chiqib boradi. Kelib ko'rib olaversa, barcha xizmatlarim bor. Damazimiz 2022 yil, 21 ming yurgan, metani bor, краска toza, bahosi 77 million so'm. 7,5-8 millionlar bilan hamma ishingizni bitirib beramiz. Oylik to'lovlarni telefonlarda tushuntirib beramiz. Buni ham tayyor. Полик i, чехол i, потолок lari tikilgan, yana metan gazlari bor. Tashqi taraflama kirchiki, zangin churuki yo'q. Ko'rib olaverasizlar tekshirtirib. 2010 yil Damazimiz 43 million so'm, metani bor. Краска si 30% bor, yumshoq pollari bor. Keyin 2025-26 toza Damazimiz 1000 kilometr yurgan. Bu mashinamiz ham 100% tayyor narsa. Yumshoq ballonlari bor. Bir dona shumka yo'q bunda. Ichlarini ko'rib o'tamiz. Yumshoq ballon, bellari bilan qaraytirilgan. Damazni mingdan aytib Torpeda чехол, сиденье чехол, barlari, полик lar, lillomi, hamma narsasi tayyor. 1000 kilometr yurgan, metan gazlari ham bor. Mashinani bellarini mana yog'lab qo'yibdi egalari. Shumkasi yo'q. Mana yog'lanib tayyor bo'lib turibdi, zanglamaslik uchun yumshoq pollar qo'yilgan. Xo'sh, mashinamizning bahosi 100 million so'm, 100 million so'm. Naqshtira yashtirib beramiz. Tayyor narsa. 2023 Damas yana bir 61 ming yurgan, metani bor, краска toza, bahosi 76 million so'm. Bam zo'r bahoda turibdi. 3 million so'm bilan hamma ishingizni bitirib beramiz. 13 diska ballar qo'yilgan. Ka, ochib bering ka. Ichlari ham, yana bellari ham tikilgan. Lillon полик, сиденье чехол, потолок oyna tikilgan, чётко tip. 61 ming yurgan magnitofonlar bor. Bam zo'r bahoda turibdi, 76 million so'm. Keyin Cobaltimiz avtomat korobka 2024, bahosini e'tibor beringlar. 11 ming пробег yurgan, metani bor, краска 100% toza. Bahosini e'tibor beringlar, 139 million so'm. 139 million so'm Cobalt avtomat 2024. Ishlarini полик lari bor, сиденье чехол lari bor. Bu ham tayyor holatdagi Cobalt. Beklang. Пробег ini, краска sini tekshirtirib ko'rib xarid qilaverasizlar. Bemalol kelaverasizlar. Mashinalarimiz ko'p. Lacettilarimiz, Viberlarimiz bilan ikkilik motor 2005-yil, 2005 madi, 2005-yilning ham metani bor, ikkilik motor, bahosi 67 mi? 63'e tushdi. Ha, 63 million so'm, 63. 66'dan 63'e tushdi. Ava, nomerini daran bo'lsa kerak, bu Kirov mashina. Unda yana bir Lacetti'miz bor, 1.8, 2012-yil, 67 million so'm, bomzo'r bahoda turibdi. Gentramiz 2023, 71 ming yurgan, metani bor, краска si toza, 141 million, bom tayyor mashin, yumshoq ballonlari bor, ichlarini чехол lari yo'q ekan. Ochib bering, ichini bir ko'rsatib beraylik. Полик i bor. Обшивка lari yaxshi holatda. Kelib ko'rib xarid qilaverasizlar. Gentralarimizni Vibla ko'p. Avtomat коробка 2019, bahosi 125 million so'm. Kredit ham chiqarib beramiz 25-30 millionlar bilan. Lyukla varianti. Keyin 2016-yil Gentra, metani bor. Bahosi 98 million so'm. Keyin qizil Gentramiz ham bor. Yana birisi keldi, avvalan birisi bor. 2015-yil, avtomat ekan, 170 ming yurgan, metani bor, краска orqa kapotda bor ekan, endi страшный удар i yo'q. Bu mashinani yumshoq ballonlari bor. Kelib ko'rsangizlar bilasizlar. Ustalaringiz bilan kelsangizlar yana bu yerda o'zi narsa nima deydi? Полировка qilib berish kerak. Avtomat. Avtomat qizil Gentra. Поколение metan ekan. 3 поколение deb aytsa kerak menimcha. Ichlari ham yaxshi holatda. Buni bahosi 92 million so'm. Keyin Lacetti'miz bor, tarang Lacetti, to'g'risi dim zo'r mashin. O'zim haydab ko'rdim. Chekishlari, motorlardan ham gap yo'q. 1.8 motorlar olib to'la yemaydi. 2013-yil, 180 ming yurgan, metani bor, faqat zangari колея lar ishlangan. Hech qanday joyida удар yo'q, контачка da. Bahosi 76 million so'm. Yumshoq ballonlari bor. 76 million so'm yana. Keyin bu nechanchi yil edi bu? 10. yil Lacetti. 2010-yil Lacetti Gentra qilingan. Bom yaxshi holatda. Ham motorlari remont olmadi bu 1.8. Motorlar ham remont olgan. Mana ichlari ham yaxshi holatda. Обшивка lar ham tikilgan. Matiz, bu Matiz bahosi necha so'm edi? 45, 11. yil. 45 million aynan родной narsa. 4 dona yumshoq. Ha, колея lar ham ishlanmadi, ko'rinib ko'rsangiz bo'ladi. O'zini контачка sida turibdi. 237 ming yurgan mashin, metan gazlari bor, H9, konditsionerlar ham bor. Kelib ko'rib xarid qilaverasizlar. Forzamiz ham bor, 55 millionga sotiladi. Zakkam sotadi o'shada mashinalarni. Ava. Mashinalarimiz ko'p. Bir ko'pang. Nexia 2lar ham bormi? Ava, Nexia 2lar ham bor. Mana Nexia birlar. Nexia 1lar ham bor. Kelaverasizlar, Xushod Avtoda 24 soat xizmatdamiz. Jigulimiz ham bor, sotib beraveramiz. Bahosi ustida. Bir legenda bu. O'shada turadi bu.